Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshim. Eng chiroyli va eng antiqa dizayn takrorlanmas yoz va esda qolarli lahzalaringiz, baxtli onlaringiz, kuz fasliga hamohang jilolangan tasvir. Artur Fays butun yurtimiz bo'ylab sizga o'zining video tasviri, foto kolleksiya, albom, esda qolarli onlaringizni yanada o'zgacha qilish, to'yingiz haqida 7 mahallaga jar solish qudratiga ega karnay surnay sadolari va to'y va marosimlar uchun xizmatlari, xonanda, boshlovchi, hattoki tumanimizda yagona bo'lgan qimmatbaho avtomobillar xizmatlarini ham aynan siz uchun o'z ichida jamlagan Artur Fays. Faysli to'ylar. Murojaat uchun telefonlar 94 kodi bilan 249 56 56. Tanlovda adashmang. Artur Fays. Fays. Buxoro viloyati, Olot tumani, so'nggi yangiliklar. Musofirlarimiz sog'ingan qadrdon to'ylari. Buxoroning xushovoz xonanda boshlovchi sozandalarining to'y xizmatlaridan lavhalari. To'y va marosim tadbirlari uchun foto, video takrorlanmas yo'nalish. Xalqimiz e'tiborga tushgan, e'tirofga sazovor bo'lgan, esda qolarli darajadagi uslubiy mahorat egasi. Germaniyada ishlab chiqarilgan eng so'nggi texnologiyalar, mukammal kadrlar, ko'zni hayratlantiruvchi tasvir, so'nggi avlod kameralari. Raqamlar esa 94 kodi bilan 249 56 56. Aytgancha, tinib tinchimas Artur Fays shodiyona to'y va marosimlari uchun baralla yangrovchi karnay surnay sadolari xizmatlarini bilan ham xizmatdan. Eng qiziqarlisi shundaki, narxlar masalasi sizni lola qondirishi tabiiy. Ijtimoiy tarmoqlar YouTube, Instagram, Telegram orqali ijod namunalarini kuzatishingiz mumkin va ushbu sahifalarda sizning reklamangiz joy olishi mumkin. Artur Fays bu zamon talabga mos. Siz esa raqamlarni tering. Sizga shu yetadi, xolos. 94 kodi bilan 249 56 56. Shodligona yaxshi kunda yordam berar sizga bunda. Qo'ng'iroq qiling darhol. To'yni boshlang bemalol. Artur Fays zamon talabga mos. Tanlov. Bu sizning tanlovingiz. Artur Fays. Eng so'nggi yangiliklar. Artur Media. Eng zamonaviy video tasvirlar hamda fotokarnay surnay xizmatlarining barchasi bu Artur Media. Murojaat uchun telefonlar 94 kodi bilan 249 56 56. Tanlov sizning qo'lingizda. Taklif bizdan. Bahor oyi uchun chegirmalar boshlandi. Shoshiling. Chegirmalar aynan siz uchun.